Oktopus xonimning uyi. Bu shaharda turli xil ixtiro qilishdan oldin vaqtida yetib keldim. Vay, buncha xavfsizlik tizimi kuchli bo'lmasa. Men keldim. Xalq, bu yerda nima qilyapsan? Oktopus xonim derajalardan faqatgina bir sen xabardor emassan. Kelini yo'q qilamiz o'rgunchak. Seni kuchli ekanligingni bilaman, lekin Oktopus xonimni tutish uchun yengil harakatlar qilish kerak. Tushundingmi? Men ham yengil harakat qila olaman. Taraaa! Yaxshi, orqamdan yurasan. Halk, bu lazerler. Bu hareketler menge yoktu. Ama bizning işimiz var. Oktopus xonim qayerda? Bilmayman. Lekin ular şu yerde. Bular oktobotlar. Yaxshiyam ki ular uçuk. Yaxshi. Men narsalarni sindirishga tayyorman. Agar sen qattiq harakat qilsang, ular ishga tushishi mumkin. Ko'raylik-chi, agar men lazerlardan o'ta olsam, oktobotlarni o'chirib qo'yaman. Men ortingdan. Aslida bunday ishlarga o'rgimchakning harakati yaxshi. Senday mushakli odamlar bunday ishni qila olmaydi. Yaxshi. O'rgimchak meni burnimga nimadir kirdi. Men hozir. Sekin. Bu lazerlar harakat sensoriga ega. Qanday kutilmagan tashrif. Juda ham mehribonsizki, yashirin uyimga kelib. Men yo'qligimda sizlarni oktobotlarim kutib oladi. Ular juda o'ynoqqa, shunday emasmi? Oktobotlarning hammasi tartibsiz harakatga keltirildi. Bunday bo'lishini bilmasdim. Xalq, balki menga yordaming kerakdir. Kechir o'rgimchak. Men sendaqa harakat qila olmayman. Meni kechir. Ammo menga hozir sening mushakli harakatlaring kerak. Uni nima deb atarding? Xalq mushti. Mening oktobotlarim. Sen meni to'xtata olmaysan, o'rgimchak. Men bu shaharda milliardlab ixtirolarimni sinab ko'raman. Sen qayerda bo'lmagin, biz baribir mag'lub qilamiz. To'g'ri, xalq yengil harakat qila olmasligi mumkin. Do'stlarmiz. Men yaxshiman. Kechir.